Buxoroda Nexia ag'darilib ketishi oqibatida 61 yoshli onaxon halok bo'ldi. Xorazm viloyatining Gurlan tumanida yashovchi fuqaro Nexia mashinasini Toshkent-Xorazm yo'lining 412-kilometrida Buxoro viloyatining Romiton tumanida haydab ketayotib, boshqaruvni uddalay olmay yo'l chetiga chiqib ketdi va ag'darildi. Bu haqda Ichki ishlar vazirligi jamoatchilik va ommaviy axborot vositalari bilan aloqalar boshqarmasi xabar berdi. Yo'l transport hodisasi oqibatida 61 yoshli va 59 yoshli ayol jarohat olib, kasalxonaga yotqizildi. Biroq ko'rsatilgan tibbiy muolajalarga qaramay, yo'lovchilardan biri 61 yoshli ayol hayotdan ko'z yumdi. Surishtiruv ishlari olib borilmoqda.